Hammaga salom, sizlar bilan Instoz. Bugun qanday qilib Instagramga nakrutka qilishni ko'rib chiqib o'rganib olamiz. Tekinga va pulli yo'llarni sizlar bilan ko'ramiz. Qani unda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obunani bosing, like-ni bosing va kommentariyaga yozib qo'ying. Telegramdan yozsangiz, adminlar sizlarga konkursga qo'shib qo'yadi va tekinga 100 ta odamga 1000 tadan podpischik qo'shib beriladi. Qani go. Do'stlar, ko'rgan bo'lsangiz, bizda obunachilarimiz yetarli. Sizlar ham ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, Instagramdan yokida Telegram kanalimiz orqali bog'lanib turib, olishingiz mumkin. Programmalarni yokida adminga bog'lanib, pulli, arzon narxlarda ishonchli, sifatli va jonli efir yonadi, premium efir yonadigan nakrutkalarni qo'shib olishingiz mumkin. Yokida tekin yo'li, o'sha aytib o'tganimizdek, 5 ta akkauntdan YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyaga obuna bo'ldim deb yozib qo'yib, Telegramdan adminimizga bog'lanib, skrinshotlarni tashlab bersangiz, sizlarga shundoqqina tekinga nakrutka yokida usonomir yokida boshqa любой narsa xizmatlaringizni qilib berishadi. Hammasi ishonchli, sifatli va tezkor. Sizlar bilan Instoz, keyingi videoroliklarimiz ko'rishguncha